Qatarda bir guruh hamkasblarimiz terma jamoamizning o'yiniga borishgan va ulardan biri Orif Tolipov. Assalomu alaykum barchaga. Demak, Eurotour ko'rsatuv tomoshabinlariga, chindan hozirgina biz yetib keldik. O'zbekiston milliy jamoasining Qatarga qarshi uchrashuvini bevosita Dohadan kuzatib borish maqsadida bu yerda bir necha kun avval boshqa hamkasblarimiz, boshqa muxlislar guruhi ham yetib kelgandi. Ya'ni bundan keyin ham o'yin mana endingi bo'lib o'tadi. Dohada tashrif davom etmoqda, chunki biz eshityapmiz, biz bilan birga kelganlar aytyaptiki, yana tanishlar kelishi haqida aytishyapti. Hozir chindan O'zbekiston terma jamoasining Qatardagi o'yini juda ham ko'p bizning muxlislar bilan o'tishi kutilyapti. Ya'ni ikki tomondan, ya'ni masalan muxlislar jamoasi odatda bir tomonda joylashadigan bo'lsa, hozir yana 100dan ortiq, balki undan ham ko'proq bo'lgan alohida muxlislar guruhi yana stadion bo'ylab joylashishi kutilmoqda va bu xursand qiladi, chunki bu juda ham muhim o'yin va Qatarda milliy jamoa o'yinlarini bilishadi. O'sha aeroportda, xalqaro aeroportga kirib borganimizda O'zbekistondan ekanligimizni bilishgach, hujjatlarni tekshirishgach, albatta o'yin haqida so'rashyapti. Hisobni qanday taxmin qilishyapti? Biz albatta o'zimizning g'alabamizni kutayotganimizni aytamiz. Ularda sal boshqacharoq kayfiyat tabiiyki va o'ylaymanki, bizning kutilmalarimiz o'zini oqlaydi. Qatar jamoasiga keladigan bo'lsak, eng asosiysi menimcha, bilmadim, balki studiyada ham bu haqda gaplashgandirsizlar, ya'ni uning shu yerda ekani, uning jamoa bilan birga ekani bo'lib turibdi. Va men o'ylayman, yigitlarda hammasi joyida, to'g'ri tarkibda ba'zi yo'qotishlar bo'ldi, ammo vaqt ham bor yechim taklif qilish uchun Srashka Katanichda. Hozircha birinchi mashg'ulotni kuzatish uchun endi o'sha mashg'ulot jarayoniga chiqib ketishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. U yerda ham ma'lumotlar bo'ladi. Birlamchi aytmoqchi bo'lganim, bu o'yinda menimcha qo'llab-quvvatlash mezbonlardan qolishmaydigan darajada bo'ladi va biz bunga harakat qilamiz. Rahmat, Orif Tolipov Qatardan, Dohadan biz bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldi. Omad tilaymiz. Darvoqa ma'lumot o'rinda aytib o'taylik, 15-noyabrda bo'lib o'tadigan o'yindan oldin hamkasblarimiz Qatardan bog'lanib, o'sha yerdagi muhitni va ma'lumotlarni bizga yetkazishga harakat qilishadi. 14-inchidan. Xo'p, Abdulla, terma jamoa xususida bo'lmasam fikrini siz bilan davom ettiraylik. Mana asosiy futbolchilarimizni ko'rdik. Deylik, mayli, milliy chempionatimizda endi Nasaf oldindan g'olib bo'lishini taxmin qilgan edik, lekin mana Chempionlar Ligasidagi o'yinlar, Osiyo futbol konfederatsiyasi turnirlaridagi o'yinlar deylik va legionerlarimizning o'yinlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, Katanets Oston O'runov chaqirmadi, chunki Ostonning sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgan muammosi bor, jarohat bezovta qilgan va Omonov taklif etilyapti. Siz bevosita milliy chempionatimizni va Osiyo mintaqasidagi turnirlarimizni kuzatib borasiz. Qanday baholayapsiz terma jamoamizning imkoniyatlari? Imkoniyatlar Qatar bilan doim yaxshi bo'ladi bizda, chunki Qatar boshqa guruhimizdagi boshqa raqiblarga nisbatan boshqacha futbol ko'rsatadi. Ya'ni Qatar Eron bilan ham, O'zbekiston bilan ham ochiq futbol o'ynaydi. Qizig'i, ular himoyaviy futbol xohlab o'ynagan taqdirda ham o'ynay olmaydi. Himoyasi bo'sh demoqchiman, lekin Qatar hujumda rostdan yaxshi. Qatar o'sha 2019-yil chempion bo'lganda ham hujumi dahshatli bo'lgan, zo'r bo'lgan. Hozir ham baribir so'nggi chempionlikda endi ko'rdik, sal boshqacharoq bo'ldi, lekin Qatarni doim o'sha yarim himoyasi va qanotlari, hujumi Afif, bu yerda Haydos kuchli. O'zbekiston terma jamoasida masalan Oston O'runovni tushib qolishi, ha, bu yo'qotish. Chunki biz ochiq futbol namoyish etgan jamoaga qarshi himoyadagi muammolarni emas, oldingi chiziqda hujumda muvaffaqiyat keltiradigan o'yinchilarni qidirishimiz kerak. Lekin hujumni ham hammasi yaxshi emasdi, shuncha imkoniyat yaratib gol urmaydigan muammomiz bor bizda. Oston bunday vaziyatlarda Oston kerak. Aziz, baribir ostonchalik terma jamoaga hali kirishib qorishib ketgan deb o'ylamayman. Turg'unboyev nazar tutyapsizmi? Yo'q, Azizbek Omonov. Omonov uning o'rniga chaqirildi. Agar uni pozitsiyasida uning o'rniga hammikan? Har qalay, u bormagandan keyin ro'yxatdan tushib qolgandan keyin taklif qildi-da. Ro'yxatda u bo'lganda. Lekin uni pozitsiyasiga emas deb o'ylayman. Endi o'zi mana Katan biroz avval ham gaplashdik-ku, o'zi Katanisni mana shunday zaxiraga futbolchilarni taklif qilishi xususida ochig'i shaxsan menda u butun O'zbekiston futbolchilarini taklif qilishi mumkin, lekin rasmiy o'yinga baribir o'sha shakllangan tarkibini tushiraveradi. Shuning uchun bu yerda Omonovni qandaydir sinashiga ham ishongim kelmaydi. To'g'ri, menda ham shunaqa, masalan boshqa o'yinchi bilan Fayzullayev bilan hattoki o'ng tomonga qo'yib yopishi mumkin.
shuning uchun bu yerda Ummon FM shunchaki taklif etildi, chunki mashg'ulotlarda ham ishlash kerak-ku Qatarga qarshi sxemada tayyorgarlik ko'rish uchun. O'ylayman, Qatar baribir o'sha uslubida qoladi, ochiq futbol va unda O'zbekiston terma jamoasining imkoniyatlari ancha yaxshi deb o'ylayman. Va terma jamoa bu yerda himoyada menimcha Qatarga qarshi bizda hech qanaqa muammo yo'q. Yarim himoyada ha Eron bilan ko'rindi, muammolar bor. Bizda Otabek ham, Odil ham kutilgandek o'yin muvaffaqiyatli o'ynay olmayapti, lekin Qatar bilan bu sezilmasa kerak. Endi bitta narsasi zo'r, bar bizning yigitlarda ishtiyoq balandda. O'sha ha o'yini chiqmay qolishi mumkin, zarbalar juda beo'xshov bo'lishi mumkin, lekin o'sha Otabekni ham hali ishtiyoqini ko'ramiz. Hamma narsaga tashlanib, oxirgacha borib bollar jang qiladi. Ha, jang qiladi. Bu tomondan muammo yo'q. Shu faqatgina ozgina omad deymiz, juda bir yakunlash nima deydi, oddiy eshitiladigan narsa faqat shu yakun zarbalarning o'xshashi, mana shunday faktorlardan o'zi iborat futbol va natija ham shu orqali keladi-yu. Umid qilamizki mana shu safar hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Zuhriddin, agarda biror Yevropa maydonlaridagi insiderlar hammasini qo'lga olgan bo'lsa, siz ham bir terma jamoani ichidagi odamsiz-da, qani sizda emas, biroz yomon xabar. Vazif ham sizday bilmaydi. Yomonroq xabar, Jaloliddin Masharipov shamollab terma jamoa ixtiyoriga yetib kelgan. Shamollashdan endi tiklanyapti. Bu baribir to'liq 90 daqiqani yuqori tempda o'tkazishga ta'sir qiladi. Bizga bitta taym yordam berish mumkin. Unga zaxiradan tushib o'yin uni o'rnini yopib beradigan futbolchi kerak. Agar endi Abbosbek Fayzullayev o'ng qanotga tushsa, chapga Masharipov charchab qolganidan keyin uni o'rniga tushadigan variant kam. Demak, sizdek o'ylamayotgansiz. Siz Katanis bu uchrashuvda tarkib borasida jiddiy bosh qotirish kerak. Aynan bizda o'ng qanot yarim himoyada muammolar bor. Nega? O'ng qanotga o'zini futbolchi deyarli chaqirilmaydi. Aziz Turg'unboyev chaqiriladi-yu, u ko'proq ortga himoyaga o'yin qo'yadi. Yaxshi, hozir o'sha o'tgan Toshkentda bo'lib o'tgan o'yinda ham Aziz misol keyin Turkiyada chempionatda o'ynaganlari yaxshi edi-da formasi. Vaziyatlarni ham yaxshi yaratadi, zarbasi ham yomon emas. Qo'llab-quvvatlash ham bo'lardi Aziz o'sha o'yinda. Bitta mana endi murabbiy, yordamchi murabbiy qo'rqdi tushirgani dedik, ostonni tushirdi, mayli misol ostonni unchalik tayyor emasligi ma'lum edi. Endi murabbiylar shtabi to'g'ri u yerdagi ma'lumotlarni uncha yaxshi bilmaymiz. Srechko Katanisni tarkibda aytdingiz-ku, tarkib mayli, asosiy tarkibda ham deyarli bir xillikda. Juda minimal darajada o'zgarishlarni qiladi. Mana shu jihatdan kelib aytayapman, bizda chap qanotga nega himoya bo'yicha hozir siz bilan qo'shilmaydiganlar aytishi mumkin, nega himoyada? Men hozirda o'zida himoyani 90% ga aniq topishim mumkin. Kimlar tushun? Hamma sog'lommi? Hamma sog'lom. Aha. Turg'unboyev. Unda men 100% ga topaman. Turg'unboyev sog'lommi? Yo'q. Oxirgi o'yinda jarohat. O'zi bugun u jarohatdan tiklanib, mushagini tortib olgan ekan, barchasi joyida, u qaytdi, o'zi ham aytdi. Endi chunki chaqirilmaydi-da, agar shubha bo'ladigan bo'lsa, odatda chaqirilmaydi. E'lon qilingandan keyin yaqinda bo'ldi, xuddi ostondek bo'ldi bu. Yo, bordi, kecha qatnashmagan mashg'ulotlarga aziz. Murabbiy tibbiyot guruhi uni tekshirib ko'rgan, o'yinga tushishi mumkin. Terma jamoani insiderligiga da'vo qilyapti. Sizni tortishmoqchi. Shu markani o'qib turavering siz hozir. Insiderlar qatorga jo'natdik. Nechta hamkasbimiz ketdi. Ulardan olishimiz kerak edi. Xo'p, sizda ham xuddi shunday fikrmi? Ya'ni himoya chizig'i o'sha biz bilgan himoya chizig'i va hujumdagi tandemlarni variant sifatida Zuhriddin hozir o'ylab ko'ryapti. Siz o'z navbatda Murod akani vazifasiga da'vogarlik qilyapsiz. Sizda qanday fikrlar bor? Rostdan ham hujumda muammolar bor, chunki Abbos Fayzullayev o'ng qanotda ko'rdik. To'g'risini aytish kerak, Abbos Fayzullayev o'ng muammo demanglar. Yo, o'ng qanot muammoda, chunki Oston ham o'ng qanot Eron bilan ko'rdik-da uni. Eron bilan o'yin emas, Erondan keyin Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'yinda Abbos Fayzullayev o'ynamadi. O'ng qanotda biz biladigan Abbos Fayzullayev 50% ham ko'ringan. Xo'p, u chap qanotdagi joyini egallash kerak, deyapsiz, to'g'rimi? U yerda yoki hujum ortida. U yerda Jalol bor. U o'tmaydi bu yoqqa. U shamollagan deyapsizlar. Xo'p, Abbosbek Fayzullayev chapga o'tdi. Unga biz Turg'unboyevni taklif qilyapmiz misol uchun. Hojimatan tushdi, zaxiradan tushdi. O'zi variant. Xo'p, mayli o'ynab bera oladi.
Shu baribir chap qanot sinalmaganda, zohirda qolgan daqiqa, qolgan nuqtalar 90 ta zo'r tomon bo'ldi. Hozir birinchidan Katanes kelgan, ikkinchidan Osiyo Kubogidagi mag'lubiyat esasiz, Shomurodov yo'q edi. Hozir Shomurodov bor. Mana shu tomonni olib qarasak, biz yaxshiroq holatdamiz. Yo, o'zi Qatar bilan Qatar bilan juda katta muammo deyish kerak emas, lekin boyagi gapga Fayzullayev rostdan ham doim terma jamoada o'ynaganda, Osiyo Kubogida ham ikkinchi taymda tushganda o'yinni kuchaytirganda, u kim bilan o'ynamasin, boshlang'ich tarkibda bo'lsa zo'r chiqmagan o'yini. Balki bilmadim Katanes Eron bitta narsani aytaylik, tan olaylik. Misol uchun agarda biz Eron bilan o'yindan oladigan bo'lsak, misol, bevosita o'sha stadionda Brovkadan kuzatishga muvaffaq bo'ldim. Ular Abbosni o'yinni juda yaxshi o'rgangan, juda zo'r yopishdi. Bo'ydor futbolchilar keldida umuman haligi hudud bermadi. Bo'ldi. Ishlamaydi. Bo'ldi. U Abbosni o'chirishdi shu orqali yo'ldi. Yaxshi tomoni bo'lardi agarda Abbos ikkinchi taymda yoki zaxiradan tushib turib boyagi charchagan futbolchilarni haligiga qarshi o'zining tezligi bilan o'ynaganda nimadir bo'lar, lekin ular Abbosni juda yaxshi o'rganishgan. Bu yerda biz qo'shilaman 100% Qatarlik futbolchilar u qadar yopishiga ishonmayman Fayzullayevni va umuman olganda Abbosning ham hozir jismoniy holat ham kayfiyat ham yomon emas, zo'r va bu yerda agarda u sizlar aytgan muammo deb baholayotgan chap qanotlaringga tushadigan bo'lsa ham o'yinni qilib bera oladi, o'ng qanotga tushsa ham hammasi joyida bo'ladi. Bilmadim, bu shunchaki taxminlar, qadrli teletomoshabinlar, yana qandaydir biz bu yerda Katanesning rolini bajarmoqchi emasmizki, shunchaki taxminlar chamalab ko'ryapmiz. Darvoza Xayriyatki oxirgi paytlar Yusupov yaxshi bo'lmadi. Ha, yaxshi bo'lmadi. Eronda. Yo'q joydan muammo topib berayotgani yo'q. Oxirgacha shunday bo'lsin. Markaz o'sha o'sha. Ha. Tayanchda o'sha o'sha. Hujumgacha topsiz, topish juda qiyin emasdi. Chiziqlar. Yo, o'zi holat qanday? Holat yigitlarni. Kimda nima ma'no? Deyarli hamma o'yin amaliyoti bilan kelyapti. Hammasi o'z chempionatlarida. Milliy chempionatimizdagilar charchab qolmagan. Menimcha moyada yo'q. Yo'q, Sherzod ham bitta ikkita o'yin qo'yib yubordi, qizil olib. Yaxshi. Vaqtida oldi. Abduqodir ham vaqtida qizil oldi. Abduqodir ham qizil kartochka oldi PSJga qarshi. Katanes aytib o'rmaganmiga deb. Ko'rsatib bo'lgan shaklar. Bemalol dam olinglar. Dam olinglar deb. Deyarli hamma yaxshi formada kelyapti. Abbosbek Fayzullayev assist qayd etib kelyapti. Elyor Shomurodov assist qayd etyapti. Masharipovni aytdik, biroz muammosi bor. Yillar assistdan ko'ra gol ursin. Terma jamoada odatda gol uradi. Keyin Qatar terma jamoasi deganda bitta o'yinchi va qolganlar Akrom Afif. Akrom Afif mana shu jahon chempionati saralashida eng ko'p golli vaziyat yaratayotgan o'yinchi. Oxirida Olimpiadada ko'rdikmi? Qaysi turnirda? O'sha Osiyo Kubogida eng yaxshi o'yinchi bo'ldi. Osiyoda o'zi bir necha marta eng yaxshi bo'lgan. Akrom Afifni biz to'xtatsak Qatarni to'xtatamiz. To'g'ri. To'g'risi bunchalik Afifni qanaqadir hali Azmunni fonida ko'rdik-ku, Azmundan ham hech narsa qila olmadi. Masalan, Afif qanchalik bizni himoya chizig'imizda Eronga qarshi o'sha Afif eng qiynaganlardan bo'ldi. Endi Eronda qiynaverdi. Yo, Eron yengil o'tdi, baribir Qatardan juda yengil o'tdi o'sha futboldan keyin. Keyin yana bitta savol meni qiynayotgan Eronga qarshi javob uchun o'yinimiz va keyingi terma jamoamizning keyingi o'yinlarini ham agarda oladigan bo'lsak, Eronga qarshi o'yinimiz o'tkazilish joyi aniq emas. Nitro maydonda bo'lib qolish ehtimoli ham bor, to'g'rimi? Amirliklarda bo'lish ehtimoli katta. Bizda ham Eron ham jahon chempionatiga chiqqan holatda borishimiz ham mumkin. Hozir ehtimoli shunaqa bo'ladi. Hozir. Yo, uning uchun zo'r gap. Yaxshi gap. Ikkita o'yin yetish kerak. Yo, mana bunda. Yo, mana shu ikkita o'yin yutadigan o'yinlarimiz. Hozir ikkitasi Qatarga qarshi eng muhim nuqtada turibmiz, o'sha chegarada turibmiz. Agar Qatar terma jamoasini mag'lubiyatga uchratsak, o'sha chegara bosib o'tiladi. Bejizga o'z muxlislarim juda yaxshi bilishadi. Bejizga O'zbekistondan katta guruh Qatarga yo'l olmadi. Juda katta o'yin. O'zbek futboli uchun eng muhim bahslardan biri o'sha 14-chi noyabr kuni barcha mana shu o'yinni ko'rish kerak. Yangi sahifa ochilish mumkin mana shu o'yindan keyin o'zbek futbolida. Niyat qilamiz, aynan sport telekanalida jonli ko'rib, oxirida g'alabani Qatarga mavoda bormaganlar bemalol sport telekanalidan ko'rishi mumkin. Abdulla aytmaymiz. Nima?
to'g'ri Qatarni nasib etsa yutamiz va bundan keyin baribir u yerda Birlashgan Arab Amirliklari muammosi bor. Bu terma jamoani ham uyda yutdik, lekin bitta narsa ular Qatarni safarda ham yutdi-da. O'sha o'zaro 2-o'rin uchun kurashayotganlar bahsida ular ham Qatardan yaxshiroq. Keyin Shimoliy Koreyani yutgandan keyin boyagi masalada Qirg'iziston bilan Toshkentdagi o'yin o'sha Zohiriddin aytgandek yangi sahifa bo'ladi. O'zi niyat ham shunaqa futbolchilar. Yuqori notada yakunlamoqchi edik. Endi Abdulladan keyin siz ayting bo'lmasa oxirini. Tennis tilida aytiladi-yu, yashirin match point deb. O'yin bitta uchrashuv, bitta ochkoni qo'lga kiritsa, bu yo'q g'alaba aniq bo'lib qoladi-yu. Hozir shunaqa yashirin match point deb bizikilar. Haqiqatan bitta g'alaba bilan shaxsan meni taxminim va orzuim mana shu yilning o'zida masalan hal qilishimiz kerak. Qadrli do'stlar, albatta biz har doim yaxshi niyat bildiramiz va ishonamiz terma jamoamizga. Umid qilamizki, ular ham ishonchimizni oqlaydi. Aytib o'tilganidek, sport telekanalida terma jamoamiz bilan bog'liq bo'lgan barcha voqealarni, o'yinlarni, hamma-hammasini kuzatib boring.